Avval videolarimda bilsangizlar, брат lar, скидка deb chiqaradim-ku. Hozir so'ngidan qarab бесплатно aytib boshladimiz, брат lar. Hammasi sizlar uchun bo'ladi. Sizlar men uchun подписка tashlab qo'yinglar. Sababi shunday yangilikdan o'tirib beramizlar. Darim yurakchani qizartirib подписка tashlab qo'yinglar. Endi qaranglar, брат larim. Bu safar bir dona serial chiqib подписчик larimizga hadya etamiz. Uning uchun sizlardan qilinadigan narsa. Xo'p, чехол dan ko'rsataman. Shu bir komplekt bo'ladi, yashil цвет qo'shiladi. Yashil цвет ini hadya qilamiz. Shu videoni kommentariyasida eng ko'p jo'rasini belgilagan odamni topamiz. Реальный qaraymiz. Necha dona do'sti belgilanganini tekshirib chiqib, keyin oxirida, xudo xohlasa, 2 kundan keyin buni aniqlaymiz. Qaranglar endi. Скидка miz nechik bo'ladi? Bu safar boshqacha bo'ladi. 21, 22 oktyabr kuni bo'ladi. 2 kun bo'ladi. 50 dona штук i bor. Bundan ko'p emas, 50 dona штук i bor. 50 dona штук сиденье чехол imizni 725 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bunday bahodan yo'q, брат lar. To'g'risi 700 dan keldi bu bizlarga, 705 dan tushadi bu. Доставка si 700 mingdan qo'yib beramiz. Установка si отдельный bo'ladi. Установка sini bog'lar, ko'chada 2 dan 3 dona bo'ladi, установщик bog'lar bor. 150 ming so'mdan установка qilib beradilar. Tortilishadigan yeri yo'q. Oxirgi bahosi taqalgan joyi. Shuning uchun faqatgina sizlar qilishingiz mumkin bo'lgan narsa telefon urib, ukam, lokatsiya tashlab ber deyishingiz mumkin. Telefon urmay, Telegramda yozsangiz, lokatsiyani tashlab berasiz. Muammosi yo'q. Qirqlashadigan yotadigan yeri yo'q. Komplektda ikki dona tangachasi bo'ladi, ikki xil рассыпка si bor. Hammani qo'ltig'ingda kutib qolamiz.